Yurami, Rossiyada yurami, boshqa joyda yurami, ba'zi ba'zida tushlarida ko'rib tursin. Arada desang irdayin bekor qarab turmayin. Yarmi yavran uchun shu bollarni ko'ngli uchun. Yarmi yolg'on, yarmi chin shu bollarni ko'ngli uchun. Otash Hofiz. Chiqdim tog'lar boshiga, qara qo'yib qoshiga. Xayolimda turarding, yurak yomon urarding. Sog'indingmi bilmayman, asta asta urarding. Sani deya qo'y boqsam, tog'larda yolg'iz yotsam, saharlarda sovqotsam, chidolmayin anu zormandan nosni otsin. Quvon qarg'a deganda quvon qarg'a, quvonasan qo'nardigan juvonlarga. Sira do'st bo'lmagin do'stim sana juvonlarga. Gar do'st bo'lsang do'stim sana juvonlarga, adashtirib ketar seni bir kun qo'yiq tumanlarga. Otash Hofiz. Qora ayg'irda aytib beraman. Qora ayg'irda ay nimalarga tushmasin. Ha. Ha. Bitta sevarani ham eshitamiz. Otxonada ot bir kun yotib qoldi najotsiz. Ot bir kun yotib qoldi najotsiz. Kim o'lsa siz xulsana ayolsizda ayolsiz. Otim bo'lsa siz Xulsana ayolsizda ayolsiz. Uloqlarda chopaman, to'shiga to'shim yopaman. Uloqlarda chopaman, to'shiga to'shim yopaman. Otim o'lsa odamday 40 kun aza. To'zi. Otash. Ey do'stim debdi-da. Ha. Kiyganing shim bo'lsin. Eshikdagi dim bo'lsin, qara ayg'ir turaversin, kuni tun uraversin. Endi 2013-yili biz qo'yni haydab Chiqinglar tevaga, chiqinglar, tevaga Adirga bordik, Dashtga bordik, dashtdan yurib, oyog'i etigi yirtilgan, oyog'iga qo'ychini dardini bersak. Keyin hozir tug'ilgan kuni bo'layotgan tog'asi Qo'chqor qo'zi ketayotgan paytda ketasan degan. Qo'chqor qo'zi paytida keyin aytgan, jiyanim nima qilasan, xotiring yo'q. Bir oy qoldi deganda. Ashunda xotini yo'q, onasi mana bugun aytgan qarang. Mana bugun tong sahardan turdi. Dash oralab qo'y haydab yurdi. Tunlari hammas menlar surdik. Oh onajon, sizni juda ko'rgim kelyapti. Dash oralab qo'y haydab yurdi. Oh onajon, sizni juda ko'rgim kelyapti. Uzoq yurib oyoqlarim tilindi. Qornim ochsa onam o'rni bilindi. Yomg'ir yog'sa yurak bag'rim ezildi. Oh onajon, men sizni juda ko'rgim kelyapti. Agar uzoq tog'dan ko'nglim qolyapti. Sirtga chiqsam oyoqlarim tolyapti. Uyga Ketishga ham bir oy qolyapti. Oh onajon, men sizni juda ko'rgim kelyapti deb. Ana shunaqa bo'ladi qo'ychilarni. Sevarani eshitaylik. Sevarani Otabek Hofiz. Sevarani. Sevarani Sevarani. Sevarani ayting.